Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Aziz obunachilarim, sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov, Islom Gulshani TV YouTube'dagi kanalning muallifi. Aziz obunachilarim, Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrining Selxos Ximiya ko'chasining orqa tarafida turibman mana, zapravkaning yonida. Bu Amir Hamza Jami Masjidining shu hududida joylashgan Hayrobod qabristonini shu chegara qismlari, ya'ni devor bilan beton devorlar bilan o'ralmoqda, mana ustalarimiz ishlamoqda. Alloh quvvat bersin ularga. Shu qabristonning atrofi devor bilan o'rash ishlari olib borilmoqda. O'zgarishlardan shu mana Amir Hamza Jami Masjidining Hayrobod nomli qabristoni obodonlashtirishlari. Aziz obunachilarim, hurmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.